Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Assalamu aleyküm. Azgina texnik nosozlik bo'lib qoldi. Tak, darsni boshlaymiz bo'lmasa. Tak, ekspluatatsiya temir yo'llarini ta'mirlashni loyihalash fanidan bugungi bizani mavzuyimizni bo'ylama profil, bo'ylama qirqim elementlari, bo'ylama qirqim nishabliklarining klassifikatsiyasi. Bo'ylama qirqim o'zi nima ekan? Oldingi darsda biz sizlar bilan plan to'g'risida gaplashuvdik, to'g'rimi? Plan, tarix to'g'risida gaplashuvdik. Tak. Tarix nima ekan? Tarix. Tak, plan nima ekan? Temir yo'l o'qining gorizontal tekislikdagi proyeksiyasi. Yo'lning tarixi deyiladi, yo'lning plani deyiladi. Bo'ylama profil nima ekan? Bo'ylama profil bu temir yo'l o'qining vertikal tekislikdagi proyeksiyasi, vertikal tekislikdagi proyeksiyasi yo'lning bo'ylama qirqimi deyiladi. Bolla kirvamiz edi, bollaga e'tiboringlar, foydasi yo'q deb yozib yuboribdi. Men bitta Bekbulatov, Kuchimovmi kimdir? Bolla eshitvasizlar mani? Ha, eshityapmiz, domla yozib qo'ydik. Eshitvasiz, yozib qo'ydim. Men anaqa qilmayman, bu yoqqa kelyapti anaqada, shu kira olmayapmiz deb. Ozgina anaqa bo'lib qoldi, texnik nosozlik bo'lib qoldi. Tak, значит, bo'ylama profil bu temir yo'l o'qining vertikal tekislikdagi proyeksiyasi. Bo'ylama profilga asosan yer chizig'i va loyiha chizig'i tushiriladi. Yer chizig'i va loyiha chizig'i tushiriladi. Bo'ylama profilni qanaqa loyihalashimiz kerak ekan? Loyiha chizig'ini qanaqa o'tkazishimiz kerak ekan? Shunday o'tkazishimiz kerakki, значит, bunda bizada qurilish qiymati kam bo'lishi kerak, to'g'rimi? Qurilish qiymati kam bo'lishi uchun uni asosiy anaqasi yer ishlari hajmi kam bo'lishi kerak. Nash ko'proq yuk tashilishi kerak. Shularga e'tiborni olgan holda, shularni e'tiborga olgan holda loyiha chizig'i o'tkaziladi. Loyiha chizig'i o'tkazishni ikkita variantini ko'rib chiqamiz hozir. Bo'ylama qirqim elementlari. Bo'ylama qirqim elementlariga nimalar kirar ekan? Plan elementlari nima edi? Qani bir eslaylik bolalar, plan elementlari nima edi? Oldingi darsda o'tdik plan. Yo'limizdan planini, ya'ni tarixiy elementlar nimalardan tashkil topgan edi? To'g'ri uchastkalardan va tak, bolalar yoqib qo'yamiz, gaplashamiz. To'g'ri uchastkalardan va nimalardan tashkil topgan edi? Yo'lni plani. To'g'ri uchastkalardan va doiraviy egri chiziqlardan tashkil topgan edi. Mani eshitvasizlarmi? Ha? Eshitvasizlarmi? Nega javob bermayapsizlar savollarga? Endi profil elementlari esa profil elementlari nimalardan iborat deydigan bo'lsak, profil elementlari nimalardan tashkil topgan? Profil elementlari tekisliklardan, значит, nol nishabliklardan, tekisliklardan va nishabliklardan va ularning uzunligidan tashkil topgan Так, loyiha chizig'i o'tkazishni ikkita variantini ko'rib chiqamiz. Так, mana qarayli chizmaga e'tibor beramiz.
Ha, kurvastılam çizmanı. Çizme kurum vattı mı? Aha. Kurum Ay vattı. korun ya adamı. Kurum vattı. Da karıyla. İki de varyant bir ot kız varmıza layıkı çizgi. Bana mabı punktirini yer çizgi. Punktirini ketvatken yer çizgi. Tak, bir de prinyat kıpam oturup mu? Ne kadar bu vatı yine. Karın birinci varyant, birinci varyant bana ot kızdık. Bana birinci varyant trasamız bana ot da değilik. Ya. Bana birinci varyant kurvasla mı? Tor ot kızdık. Yer bana mambı. Bette yeri kesi varmız, bette tuldur varmız, bette kesi varmız, vaka kaza. Kurvasla mı? Bana birinci varyant Aa, koruyor. kızdık, bette yer işleri hacmi bir tek randam yerine ketip atı kareyle oyup şurvamızı oyup şurvamızı bir tekslikte bu vattı yer işleri hacmi lekin bu yerde yer işleri hacmi ama bu vattı cüdeyen katta bop ketip atı abiyom zimlerini hrabot katta bop ketip atı doğru mu? Mamınçı narsanı kesiş uzunmaz doğru mu? Birinci varyantı. Значит, birinci variantı nakı nişablik yakışı bu vattı. Tak, kesi vamızı, значит, man bana ka yer işleri hacmi bir tekste bu vattı. Yani ikinci variantını karayımız karay. İkinci variantımızı yer boyulat ket vattı. Yerden bir metre tepede ket vattı. Kurvastılar mı ikinci variantımızı? Значит, man bu oyulma, man bu kotarma. İkinci variantımızı bana ka otkızı karayla. Yer boyulat otkızı. Numara bu ilişkiler. Yakışı mı şu varyant otkuzganımızı? Profilli. Ha? İşte vamız. Bu. Karın yer boylap git vattı. Nişablik kanaka bu vattı bitlerde. Nişablikle. Ne kabul yaptı? De keskin ben idi. Bana Bana. bitti nol bu vattı udu. Bitti nişablik kanaka bu vattı. Nişablik cüdeyen. Tik bol yaptı. Katta bu vattı. Kruto yani. Aa. Cadı katta bu vattı. Nişablik katta bu vattı. Naş nişablik katta bol için demek ya bağlılık mı oladı? Naş nişablik katta bolsa nişablik katta bolsa naş biz anı yükümüz anı tam taşıyımızı şuna kamı verilgen lokomotif boyunca sastavlılık tam rahatlandı. Şu tik nişablik kez naş krutoy nişablik op çıkışı uçun şu yük kez naç bize de sastav ağırlığı kamera buluş gereği. Yük yengil rağ buluş gereği. Doğru mu? Bana şimdi bu varyantı da bu varın. Şu iki de varyantta bir tanesini kabul kıladıyorum bu sek uşanda. Naç bitti. İkinci varyantta kamera yer işleri hacmi kem buladı bitti. Prem yerden bir metre tepede ketip attı. Lekigiz naç bitti. Yük taşış kamera buladı. Yük taşış kamera bolad. Doğru mu? Naç man bana kurtu ukulongi tik ukulongi op çıkış için nişablik kez. Naç sastav ağırlığını bize kem aytırışımızı ge doğru keledi. Şimdi ge ana endi bu varyant kanaka tanlanan. Varyantlar asosan teknik iqtisodiy ko'rsatkichlarga qarab, varyantlar asosan teknik ko'rsatkichlarga qarab, hamma hisob kitob qilamiz-da, keyin buni tanlaymiz. Qaysi biri значит bizaga maqsadga muvofiq loyihalashimiz kerak. Mana endi profil elementlarni qaraydigan bo'lsak. Так. Ko'rinyaptimi? Ha, ko'rinyapti. Так, bo'ldi, keyin man bandni anaqalar bilan значоклар bilan kirvostlayu, iloji bo'lsa o'sha familiyalarni qilib qo'yinglar. Familiyalar bilan kiringlar, xo'pmi? Ma familiyalar bilmayman-ku bunaqalar bilan. Keyin bittangiz screenshot qilib olib menga tashlab yuboringlar, xo'p? Kirganlarni anaqasi. Tamam. Bir pas turib, hozir emas, yana kirishligi mumkin bo'ldi. Так, mana qaranglar. Profil elementlari. Mana siz loyiha chizig'i o'tkazyapsiz. Profil elementlar ko'rinyaptimi? Bola ko'ryapsizlarmi? Ha, ko'rinyapti. Mana Aa, görünüyor. elementlar. Mana yettik. Tekstliklerden. Zaten nol nişablik bolsa tekstliklerden ibaret ve manaka nişabliklerden ibaret devamıza. Karin bitti nişablik bu vattı. Bunun uzunluğu bu vattı. Ben bitti ikinci nişablik ki otvatken de delta i.
İki nişablik arasındaki algebraik fark. İki nişablik arasındaki algebraik fark bu vardı. Bu karim. Bana nişablik uzgar vardı. Bitti. Nişablik uzgar vardıken payette bana man bitti. Sın vardı. Profil sın vardı. Uşançı man nişablik uzgar vardıken payette de ye noktala profilini singen noktası değildi. Profilini singen noktası değildi. Şimdi karim. Profilni mana loyiha chizig'ini o'tkazayotganingizda har bitta mana mana bu nishablik iloji boricha uzun uzun qilib loyihalanishi kerak. Uzun bo'lishi kerak, mana buni uzunligi bo'lishi kerak. Bu yerda nimaga qarang, uzun bo'lishi kerak. Poyez harakatlanayotganda poyez ostida profilni singan nuqtasi kam bo'lishi kerak. Hadi o'zgartirish iloji boricha uzunroq qilib o'tkazishimiz kerak. Значит, poyez harakatlanayotgan da poyezni ostida profilni singan nuqtasi bitta bo'lsa normalni. Ikkita, uchta bo'lib ketsa уже bu harakat xavfsizligiga ham ta'siri bo'ladi. O'shaning uchun bu yerda harakat qilishimiz kerak. Profilni singan nuqtasini ko'paytirmasligimiz kerak. Ko'paytirish kerak emas, kamroq bo'lishi kerak. O'shaning uchun uzun-uzun qilib olishimiz kerak. Endi qarang, bu delta i nima ekan? Delta i bu nimaqalar orasidagi nishabliklar orasidagi nishabliklar orasidagi algebraik fark. Bu nimaga bog'liq ekan? Nima uchun buni ishlatar ekanmiz? Algebraik farkni ishlatish uchun mana bizga profilda masalan bo'ylama profili chizganimizda biz mana bu yerdagi loyiha me'yorlarini yozib olamiz. O'zimizdan o'zimiz loyihalavermaymiz temir yo'lni loyihalamaymiz. Albatta buni qurilish me'yor va qoidalariga asoslangan holda loyihalashimiz kerak. Bekorga bu qurilish me'yor va qoidalari berilmaydi. Masalan shu loyiha me'yorlariga biz yozishimiz kerak. Yo'lning kategoriyasi birinchi navbatda loyihalash uchun kerakli bo'ladigan bizga me'yorlar. Yo'lning kategoriyasi. Yo'lning kategoriyasini qayerdan olamiz? Yo'lning kategoriyasini, значит, yo'lni keyinchalik 10-chi tasarruf yilida tashladigan yuk tig'izligi bo'yicha, gruz napryjenность bo'yicha yo'lning kategoriyasini qabul qilamiz. Anaqaga kelajakdagi hisobga olgan mana bizda bir yilda ikki yilda qancha yuk tashishiga qarab emas kategoriyasi olinadi. Masalan bu yil o'sha yuk kam bo'lsa 4-chi kategoriya qilib keyingi 2-chi yil 3-chi yil o'sha yukimiz ko'paysa uni kategoriyasini o'zgartira olmaymiz, temir yo'lni boshqatdan qura olmaymiz. O'shaning uchun kelajakka anaqa qilib statistik ma'lumotlarga qarab o'sha 10-chi tasarruf yilda yo'limiz ishga tushgandagi 10 yildan keyin qanaqa yuk tashladiganiga, yuk tig'izligiga qarab yo'lning kategoriyasi qabul qilinadi. Yo'lning kategoriyasi qabul qilinadi. Keyin albatta biz bu yerda o'sha qabul qilish va jo'natish foydali yo'l uzunligini bilishimiz kerak. Qabul qilish va jo'natish foydali yo'l uzunligi, prim отправочный, eshitgansizlar bunaqa narsani. Keyin bu yerda loyiha me'yorlariga albatta biz ko'rsatishimiz kerak rahbar nishablikni. Rahbar nishablik bu nima ekan? Rahbar nishablik o'sha bizga belgilangan yo'limiz bo'yicha eng katta bo'ladigan nishablik. Bu rahbar nishablik deyiladi. Так, i keyin ketadi bizda delta i tavsiya, delta i ruxsat etilgan. Delta i ketadi. Ha, delta i nimaligini tushuntiramiz. Me'yor bo'yicha delta i delta i lani qiymati yo'lning kategoriyasi va yo'l mana qarang delta bo'lishi mumkin o'sha me'yorda yo'lning kategoriyasiga bog'liq. Birinchi, ikkinchi yo'l kategoriyada delta tavsiya etilgan me'yor va ruxsat etilgan me'yor. Tavsiya etilgan me'yor asosan T
tezlik kattaligi katta bo'lganda qabul qilinadi. Tezlik katta bo'lganda. Ruxsat etilgan me'yor esa tezlik kichkinaligida, kichik tezlikda qabul qilinadi. Mana buni hozir men chizib ko'rsataman sizlarga. Mana qarang. Mana chizmaga e'tibor bering. Ko'ryapsizlarmi? Chizmada. Mana qarang, 12 pastga tushyapti, 12 tepaga chiqyapti. Ko'ryapsizlarmi? 12 minglik bilan tikka, tik. Katta nishablik 12 minglik bilan tushyapti, 12 mingga chiqyapti. Mana endi ko'z oldingizga poyezd harakatini keltiring. Poyezd harakatini keltiryapmiz. 12 minglikda tushdi-da 12 minglikda chiqdi. Xavflimi bu narsa? Akbarjon, xavflimi? Ha, xavfli. Xavfli. Me'yor bekorga berilmayapti. Endi aytilyapti. Tavsiya etil, tezlik kattaligida tavsiya etilgan me'yor naqa qilinadi, ishlatiladi. Endi qarang, men bitta yozdim formulani mana. Delta i teng i 1 minus i 2 ga. Ko'ryapsizlarmi? Mana formula i 1 minus i 2 ga teng. Mana mana shuni bajarishimiz kerak. Masalan, bizda delta i imiza 6 ga teng bo'ladi. 6 millikka. Mana endi men bu formulaga qo'yadigan bo'lsak, men bitta bizani algebraik farqimiz necha chiqyapti? Anaqa pastga tushayotgan bo'lsa minus bo'ladi, tepaga chiqayotgan bo'lsa plus bo'ladi. Delta i nechiga teng bo'lyapti bizani hozir chizmamizda? Tez-tez bolalar. 0 gami? Nechiga? Mana men formulaga qo'yinglar. Delta i imiza minus 1-chi. Minus 24 bo'lib qoladi. Nechi? Minus 24 bo'lib qoladi. Pastga tushayotgan. 24 minus emas, 20 modulda berildi. 24. 24 bo'lyapti. A bizda bo'lish kerak delta imiza 6 ga teng bo'lish kerak. Tezlik bu yerda qarang, bu yoqqa borishda ham katta bo'lyapti, kelishda ham katta bo'lyapti. Tezlik katta bo'lyapti. Ana endi bu yerda 24 bo'lyapti. Bunaqaga umuman to'g'ri kelmayapti, me'yorga to'g'ri kelmayapti. Mana endi bu yerda o'tuvchi nishonliklar o'tkazib me'yorga keltiramiz. Qarang. Mana qarang, men betga 0 nishablik o'tkizdik. Ko'ryapsizlarmi? Aha. Endi delta i nechiga teng bo'lyapti? Mana bu formula bo'yicha, tez-tez. 12 ga teng bo'ladi. 12 ga teng bo'lyapti. Yo'q, endi yana menga to'g'ri kelmayapti. Anaqaga? Nima? Delta i 6 bo'lishi kerak deyapmiz me'yor bo'yicha. To'g'rimi? To'g'ri kelmayapti. Endi qarang. Nima qilamiz bu yerda? Ana qarang. Me'yorga keltirish uchun nima qildik? Yana nishablik o'tkazdik, ko'ryapsizlarmi? O'tuvchi nishablik. Nechi bo'ldi endi? Delta i nechiga teng bo'ldi? Mana qarang, 12 dan 6 ga o'tibapti. 12 dan 6 ga o'tibotganda 6 6 bo'ladi. 0 bilan 0 bilan 6 0 bilan 6 6 ga teng bo'ldimi? Bu yoqida ham 0 bilan 6 6 ga teng bo'ldimi? 6 ga teng bo'ldi. 6 bilan 12 6 ga teng bo'ldimi? Ha. Mana me'yorni ishlatish bilishimiz kerak-da, mana qarang, me'yorni ishlatganimizda mana ko'z o'ngimizda mana mana qanaqa bo'yotganini qa chizma. Profil qarang.
12'den 6'ya ottu, 6'dan 0'ya ottu, 0'dan 6'ya yine 12'ye ottu. Bitti hazır bize neman taminladik? Hafızlığını. Hareket hafızlığını ve ravanlığını taminladik. Hareket ravan otu attı. Birden 12'den 12'ye çıkma yaptı değil mi? Yani sekin astı. Meyyar naşnamagi bekarge berilmez eken şunakamı? Bu tavsiye etilgen, tavsiye etilgen hatta man testleriyle de tavsiye etilgen nişabilik ne kadar işletilerde devamı tezlik katta bo'lganda. Tezlik katta bo'lganda. Tak. Mana endi qaranglar, ruxsat etilgan delta qatta ishlatilarga. Ruxsat etilgan delta tezlik kichikligida ishlatamiz dedik. Mana qarang. İkinci chizmani, ma'nosi mana qarang. Bu yerda biz o'tuvchi qiyaliklarni ishlatdik, anaqa delta tavsiya qilinganda. Ruxsat etilganda tezlik kichikligida ishlatamiz deyamiz. Значит, bu yerda chiqayotganda anaqa harakat yaqin bo'lganda, harakatni yaqin bo'lganda, значит, bu vaqtda tez sekin bo'lyapti. Значит, обратно bo'yotganda harakat qaytish bo'yotganda bu yerda kichkina bo'yapti, to'g'rimi? Tezlik kichkina bo'ladi. Ana bu yerda biz tavsiya etilgan o'tuvchi qiyaliklar bilan buni qildik, me'yorni to'g'riladik. Bu yerda esa bo'luvchi tekislik bilan razdelni anaqa nima yuzaman bo'luvchi tekislik bilan tavsiya etilgan bizda ruxsat etilgan 12 ga teng deyilyapti. Bu yerda bizda hozir nechchi bo'lib ketdi? 20 20 bo'ldi, ha, yashang. 20 bo'lib ketdi. Bizda 12 bo'lish kerak ekan. Ana bu yerda biz qanday qilib buni ham me'yorga to'g'rilab qo'yamiz. Mana qarang. Mana men bitdi, mana. Ko'rasizmi, 0 o'tkizdim, ha? 10 ga teng bo'ldi. Me'yorga to'g'ri keldimi? Aha. 10 bo'ldi, bu yog'iga ham 10 bo'ldi. Mana 0 bo'lgani uchun, to'g'rimi? Mana endi bu yerda ham biz o'sha me'yorga qarab poyezd harakati sekin bo'lganda, mana qilib loyiha chizig'ini o'tkazishimiz kerak bo'lar ekan. Mana bu katta nishablikdan katta nishablikka tushish bu me'yorga to'g'ri kelmas ekan. Tushundingiz-a? Loyiha chizig'ini qanaqa o'tkazish. Endi ham kirishyapti bolalar. Tak chiqib ketdi, nega chiqib ham ketyapsizlar? Bolalar chiqib ketishyapti, bolalar chiqib ham ketishyapti. Tak. Endi qarang, bu yerda yana loyiha me'yorlarida yana bizda bo'ladi. El tavsiya, el ruxsat etilgan. El tavsiya, el ruxsat etilgan me'yor, bu ham me'yor mana mana el. El tavsiya, el ruxsat etilgan. Bu qaysi uzunlik ekan? Bu ham el tavsiya etilgan tezlik kattaligida qabul qilinadi. El ruxsat etilgan tezlik kichikligida qabul qilinadi. Mana bu manba el ila. Mana tezlik kattaligida manba elda qabul qilinadi. Bular ham qurilish me'yor va qoidalaridan qabul qilinadi. Mana qaranglar, manba elda sizlar o'tkizdik-ku, mana 0 o'tkizdik, 6 o'tkizdik-a. Ana o'shalarning uzunligini biz e'tiborga olishimiz kerak ekan. Mana shu berilgan bizda me'yorda masalan 300 berilgan bo'lsa, 300 dan katta qilib o'tkazish mumkin, lekin kichik bo'lishi kerak emas. Kichik bo'lishi kerak emas. Hali narsa bo'lib qoladi, bu yetganlik poyezd ostida naqalib ko'p bo'lib qoladi. Profilni singan nuqtasi ko'p bo'lib ketadi, to'g'rimi? Mana men bitta. Tiklaring. Kam bo'lsa. Mana bu yerda bo'luvchi naqa o'tkazib atganimizda
bo'luvchi qiyalik o'tkazayotgan, bo'luvchi tekislik o'tkazayotganimizda bitta ham mana o'sha el tavsiya ruxsat etilganini e'tiborga olishimiz kerak. Lekin bu 400 dan agar oshib ketsa, 400 metrdan oshib ketsa mana mana bu tekislik 2 millik bu yoqqa, 2 millik bu yoqqa qilib bilinar bilinmas uklon qilib ana qilib borishimiz kerak. Chunki 400 dan oshib ketsa bu yerda anaqada profilda suv yig'ilib qoladi. 400 dan o'shaning uchun ikkita anaqa ikkili qiyali qilib, sekin anaqa kichkinagina qiyali qilib, bizlarcha ikki yoqqa anaqa suv siljib oqib ketadigan qilib loyihalashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Так. И oxirida bizda beriladi H minimum 1 metr deb olamiz. H minimum 1 metr deb olamiz. Bu nima degani? Men loyiha bu ham me'yor. Bu ham me'yor. Bizda nima o'sha tuproqdan qilingan ko'tarma hech qachon yerni o'ziga qo'yilib ketilmaydi. To'g'rimi? Masalan, relsni to'ppa-to'g'ri yerni tekislab shpal qo'yib, rels qo'yib ketmaymiz, shunaqami? Tuproqdan qilingan nima bo'ladi? Yer to'shamasi bo'ladi, zempolatno bo'lishi kerak. Palatnosi. Ha, zempolatnosi bo'lishi kerak. Bu endi beriladi bizga qor uyumlari bosib qolmasligi uchun, mana yomg'irlarda anaqa suv bosib qolmasligi uchun yarim metr yoki 40 santimetr beriladi bizga. O'sha anaqani zichlashimiz kerak bo'ladi. A qolgan anaqasi 50 santimetri bizda ana verxniy strayeniy puti deymiz. Yo'lni ustki tuzilishi, qatlami. Yo'l uni ichiga qaraylik kiradi. Shpal kiradi, relslarni balandligi kiradi, kelgan podkladkalarni balandligi hammasi e'tiborga olinadi. Ana o'shalar 50 santimetr balastnaya prizma bo'ladi uni ichida. Puch hali o'tmayapsizlar, puch o'tmayapsizlar hali. Yo'lning ustki tuzilmasini hali o'tmadinglar-da. Ana o'shalar bo'ladi. O'shaning uchun yerdan loyiha chizig'ini har doim 1 metr tepadan olishimiz kerak bo'ladi. Mana masalan, men bunaqam sizga qaraydigan bo'lsak, qaraylik mana. Mana yer punktirni yer ko'rsatilyapti, loyiha chizig'i 1 metr tepadan o'tyapti. Nima uchun kerak ekan bu metr 1 metr? Nima uchun kerak ekan? Hozir tushuntirdim-ku. Yerdan loyiha chizig'i har doim 1 metr tepadan o'tishi kerak dedim. Nima uchun? Nimaga? H minimum 1 dan katta bo'lish, eng kichigini 1 bo'lish kerak deysiz. Yo'q. Kamida 1 metr tepadan. Hozir nima uchun bu? O'sha yer to'shamasini bunaqasi uchun, o'sha qor bosmasligi uchun, suv bosmasligi uchun 50 santimetr yo'q 40 santimetr yoki ustida o'sha yerning ustiga tuzilmasi joylashtirish uchun. Hozir aytdim-ku. Shpal, rels va hokazo balastnaya prizma joylashishi uchun. O'shaning uchun 1 metr tepadan o'tkazamiz loyiha chizig'ini. Endi kesishlar to'g'ri kelib qoladi, endi uni ham e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Так, tushunarlimi? Так, buni tushuntirdim, buni tushuntirdim. Ana endi gaplashamiz. Bo'ylama profil nishabliklarini klassifikatsiyasi. Bo'ylama profil nishabliklarining klassifikatsiyasi. Так, bo'ylama profilni klassifikatsiyasi deganda biz tushunamiz. Значит, bo'ylama profil nishabliklari klassifikatsiyalanganda ikki guruhga bo'linadi. Ikki guruhga bo'linadi. Bu так, chegaralangan nishabliklar va loyiha nishabliklariga bo'linadi. Chegaralangan nishabliklar o'z navbatida yana 4 taga bo'linadi. 4 taga bo'linadi. Bu значит, chegaralangan nishablikka rahbar nishablik kiradi. Rahbar nishablik kiradi. Keyin tenglashtirilgan nishabliklar kiradi. Tenglashtirilgan nishabliklar. Uchinchisi qo'shimcha tortish nishabligi. To'rtinchisi inersion nishablik. Mana shu 4 ta nishablik chegaralangan nishabliklarga kiradi. Testlaringizda bu savollar bor, bolalar bilishingiz kerak. Так, unaqani oraliqni topshirdinglarmi? Men bugun institutga borib
Oralık ilanı koyup gelişim kirey. Valla iştivasılığa mı tapşırıp koydu ilanı? Aha, tapşırdık. Tapşırılmagan bulsa ikini koyup gelemem hazı varıp. Tak. Bu zan çedirlengen nişabliklige kıradı. Layıkı nişabliklerge, kaysı nişablikle kırarken. Layıkı nişabliklerge. Tak. Keltirilgen nişablik. Bana silah az keltirilgen nişabliklerini tartış hesablarda işlevatken buluşuyla kere. Naşt. İgirlikli bulgen cahide, şu profilimize de İgirlikli bulgen cahide bize keltirilgen nişablik işlerimizi gerek. Keltirilgen nişablik, kegin doğrulengen nişablik, sprimlion dediğimizde doğrulengen nişablik, kegin zararlı nişablik ve zararsız nişabliklerge bulunadı. Hani şimdi her bitti nişablik ne? Nakakı izahlap çıkadigen bulsak, birinci bu rahbar nişablik. Rahbar nişablik bu yo'lning kategoriyasiga qarab qabul belgilanadigan nişablik. Yo'lning kategoriyasiga qarab belgilanadigan nişablik. Masalan, birinchi kategoriya biz aytdik, yo'lning kategoriyasi nimaga bog'liq dedik? Yo'lning kategoriyasini qanaqa qabul qilamiz dedik? Jo'natish qabul qilish bo'yicha. 10-chi tasarruf yilidagi yukning tig'izligiga qarab, 10 yildan keyin shu naqa yo'limizda qanaqa yuk tig'izligi, qanaqa gruz napryjonis qanaqa bo'lishiga qarab biz yo'lni kategoriyasini tanlar ekanmiz. Tak, yo'lni kategoriyasiga tanlaymiz. Masalan, 1-chi kategoriyali yo'llarda yuk tig'izligi katta bo'ladi. Yuk tig'izligi 20 million tonna kilometrdan ko'p bo'ladi. 1-chi kategoriya yo'llarda. Ana endi bunaqa yo'llarda rahbar nishablik katta bo'lish kerakmi yoki kichkina bo'lish kerakmi? Kichkina bo'lish kerak. Kichkina bo'lish kerak, a? Nima uchun? Bu yo'llar magistral yo'l. Keyin aytibamiz, yuk tig'izligi juda ham katta bo'ladi bu yerda. O'shancha yukni ko'proq tashish uchun nishablik kichkina bo'lish kerak. Agar nishablik katta bo'lsa, nash sostav og'irligini kamaytirishimizga to'g'ri keladi. O'sha katta nishablikka, tik nishablikka yukni olib chiqishi uchun o'sha teplovozimiz yoki elektrovozimiz nash sostav og'irligini kamaytirishimiz kerak bo'ladi, olib chiqa olishimiz uchun. Ana o'shaning uchun biz rahbar nishablikni belgilashimiz juda ham katta ahamiyatga ega. Bu rahbar nishablik o'sha yo'limizda bo'ladigan eng katta nishablik bo'lib, shu bitta lokomotiv shu hisoblangan sostav og'irligini hisoblangan tezligigacha ko'tara olishi, hisoblangan o'sha sostav og'irligini o'sha nishablikka ko'tarib tortib chiqib olishida ishlatiladigan nishablik bu rahbar nishablik deyiladi. Rahbar nishablik belgilanadi dedik. O'sha yo'lning kategoriyasiga qarab va birinchidan, ikkinchidan o'sha endi aytibamiz yo'lning ahamiyatiga qaraymiz. Yo'lning ahamiyati bu o'sha degani o'sha qaysi kategoriyadagi yo'l. I o'sha transport sistemasida qanaqa rol o'ynash uni ahamiyati. Keyin rahbar nishabligini yana naqasi belgilashimiz bor. Mana masalan bizga beriladi. Yangi temir yo'lni o'tkazish, masalan, mavjud temir yo'l stansiyasidan chiqib, mavjud temir yo'l stansiyasiga borib ulanadi yangi temir yo'l, to'g'rimi? Mana masalan, Angren Popo oladigan bo'lsak, bu yo'lni o'tkazish uchun alohida stansiya qurilmadi, to'g'rimi? Mana boshlang'ich stansiyasi qurilmadi. Mavjud temir yo'l stansiyasidan olib borib yana o'sha mavjud temir yo'l stansiyasiga ulandi. To'g'rimi? Shunaqami? Ana endi qarang, bu yangi temir yo'lni rahbar nishabligi qana qilib belgilanadi bu yerda? Ana o'sha mavjud temir yo'lga borib ulanganligi, o'sha mavjud temir yo'lni rahbar nishabligi nechi bo'lsa, bu yerda biza o'sha yangi temir yo'limizni nishabligini ham rahbar nishabligini shuni tanlaymiz. Qo'shilayotgan anaqaga bog'liq. Tushundikmi?
qo'shilayotgan mavjud temir yo'lni rahbar nishabligiga bog'liq bo'lyapti. Bu sizlarga mana o'sha bunaqa bo'yicha rahbar nishablik bo'yicha izoh. Nimaligini tushundikmi? Rahbar nishablik nimaligini, qanaqa tanlanishini? Asosan nimaga qarab anaqa olib qo'ydinglarmi? Rasmga olib qo'ydinglarmi bolalar? Yo'q, mana. Bittilar olib qo'yinglar, screenshot qilib olib qo'yib banga tashlab yuboringlar. Chunki men bunaqa periklichka qilishga ulgura olmayapman. Tak. Oldim, tashlab qo'yaman, ustoz. Ha, xo'p, tashlab yuboringlar. Keyingiz anaqa nishablik tenglashtirilgan, значит, chegaralangan nishabliklardan tenglashtirilgan nishablik. Tenglashtirilgan nishablik nima ekan? Qarang. Mana chizimani oladigan bo'lsangiz. Mana qarang, harakat yo'nalishi bu yoqqa ketyapti. Harakat yo'nalishi bu yoqqa ketyapti. Mana biz aytdik, loyihada rahbar nishablikdan katta nishablik loyihalash mumkin emas dedik. Lekin qarang, mana qana, tenglashtirilgan nishablik. Ko'rinyaptimi chizma? Chizma ko'rinyaptimi? Mana qarang, men bitta, men rahbar nishablikdan katta nishablik loyihaladim. Katta bo'yapti. Bu yerda rahbar nishablik bo'yapti. Bu katta bo'yapti. Endi savol tug'iladi. Rahbar nishablikdan katta qilib nima qilishni loyihalashimiz mumkin emas-ku devamizni. Mumkin emas-ku devamizni. Lekin biz shuni asoslab beradigan bo'lsak, mumkin. Asoslab beradigan bo'lsak, mumkin. Qanaqa qilib hozir asoslaymiz? Hozir tushuntiraman. Mana bitta bolani naqa yozishyapti. Tak, mana qarang. Katta nishablik loyihaladim, asoslab beribman. Endi qarang, yo'l, masalan, poyezimizga naqa vagonlar aylanmasi degan narsa bor-a, vagonopotok. Anaqa gruzooborot bor-a, yuk aylanmasi bor va vagon aylanmasi bor. Yuk aylanmasi deganda qanaqa tushunamiz? Mana tashilayotgan yuk, bu yoqqa ketayotgan yuk, bu yoqqa kelayotgan yuk, a? Mana qarang, bu yoqqa ketayotganimiz, yo'nalishimiz bu yoqqa bo'lganda biz vagonlarni polnisyu to'liq nima qildik? Ortdik. To'g'rimi? Vagonlar to'liq ortildi, yuk ko'p ketdi. Mana mana bu yuk ketyapti. Mana mana bu sostav og'irligi ketyapti. Ana endi qaytishda qarang. Qaytishda man vagonlar qanaqa keladi? Qisman vagonlar qanaqa keladi qaytishda? Qanaqa kelishi mumkin qisman vagonlar? Bo'sh kelishi. Bo'sh kelishi mumkin, ha? Porozhnyak degan narsa eshitganmiz, ha? Tak, qisman vagon bo'sh keladi. Mana qarang, ketayotganda hali og'ir yukimiz tushib ketdi, normalni bitta rahbar nishablik bilan tortib ketdi. Endi qaytayotganda qarang, o'sha qisman vagon, porozhnyak, значит, bo'sh kelishi hisobiga bu yerda nishablik mana kelyapti, bu yoqqa o'sha mana bu sostav og'irligi bu yerda kamroq bo'lyapti. Ko'rinyaptimi? Mana narsa? Ko'rinyapti, ko'rinyapti. Yukli yo'nalishda. Mana bu yuksiz yo'nalish bo'lyapti. Mana bu vagonlar qisman vagon bo'sh kelishi hisobiga sostav og'irligi kam bo'ldi. Ana o'shani hisobiga mana men bu yerdan nima qila oladi? Chiqib chiqa oladi-da, tortib chiqa oladi lokomotivimiz, shunaqami? Tortib chiqa oladi. To'g'rimi? Ana endi shunaqa nishablik rahbar nishablikdan katta nishablik loyihalash mumkin ekanmi? Mumkin bo'lyapti, lekin biz uni nima qilishimiz kerak? Asoslab berishimiz kerak. Asos shu anaqa bu endi hamma yo'llarda ham o'tkiz anaqa qilavermaydi bu. Hamma yo'llarda ham ishlatilavermaydi bu tenglashtirilgan nishablik. Masalan, o'sha aniq bilishi bilamiz, yukki masalan shuncha ketyapti. I yoda endi bunaqa narsalar juda ham anaqa katta ahamiyatga ega bo'ladi. Chunki bo'sh vagon kelishi bu anaqa uje minus bo'ladi, to'g'rimi? Yodan kelyotgan yuk ham to'la kelishi mumkin. Bu aytadi ustoychivoy anaqa ustoychivoy mustahkam o'sha biladigan yo'llarimiz, uje aniq
yük şunu çekiyor.